tanbihul g'ofiliyn nabiy va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni 58 bob shukr haqida faqih abu abulayi samarqandiy rahmatullohi alayh sahih sanad orqali anas ibn molik roziyallohu dan u kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi nabiy alayhissalom aytdilar alloh taolo yeb ichganidan keyin unga hamd aytgan bandasidan rozi bo'ladi asmo binti yazid aytadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan eshitdim u zot aytdilar qachon alloh taolo avvalgiyu oxirgilarni yig'sa bir nido qiluvchi kelib bugun kim hurmatga loyiq ekanini hamma biladi yonboshlari o'rin joylaridan yiroq bo'lganlar tursinlar deb nido qiladi uni butun xaloyiq eshitadi ular turishadi lekin ular ozdir keyin yana nido qiladi allohning zikridan tijorat ham oldi sotdi ham chalg'itolmaganlar tursinlar ular ham turishadi ular ham ozdirlar so'ng yana nido qiladi alloh taologa xursandlikda ham xafalikda ham hamd aytganlar tursinlar ular ham turishadi ular ham kamchilik bo'ladi undan keyin boshqa odamlar hisob kitob qilinadi hasan basriy rahmatullohi alayhi aytadi muso alayhissalom allohdan ey robbim inson qanday qilib senga shukur qila oladi uni qo'ling bilan yaratding ruhingdan og'ziga puflading jannatingdan joy berding farishtalaringni unga sajda qilishga buyurding deb so'radi alloh taolo ey muso odam u narsalar hammasi mendan ekanini bildi so'ngra menga hamd aytdi bu aytgan hamdu sanosi yaratgan narsalarimning shukri bo'ldi deb javob qildi qatoda radhiyallohu anhu rivoyat qiladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar to'rt narsa kimga berilgan bo'lsa dunyo va oxirat yaxshiligi berilibdi zikr qiluvchi til shukr etuvchi qalb sabrli badan va mo'mina solih xotin aytishlaricha dovud alayhissalomning duolaridan biri bunday bo'lgan ekan ey parvardigor men sendan to'rt narsani so'rayman va to'rt narsadan panoh tilayman so'raydiganlarim zikr qiluvchi til shukr etuvchi qalb sabrli badan va dunyo oxiratimda yordam beradigan soliha xotin ammo menga xo'jayinlik qiladigan farzanddan sochim oqarishini boshlamasdan oq tushiradigan xotindan menga azob beradigan moldan va mening yaxshiligimni yashiradigan yomonligimni oshkor qiladigan qo'shnidan panoh tilayman muaviya ibn abu sufyon roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha u kishi suhbatdoshlaridan sizlar uchun dunyoning yaxshiligi nimada deb so'radi ularning har biri fikrini aytishdi işte. shunda muoviya dedi ofiyat kishi uchun uch narsadir boshpana bo'larlik uy qoniqtirarlik yaxshi sharoiti rozi qiladigan xotin bizlar ularni bilmaymiz o'sha paytda u zot halifa edi sufyona savriy rahmatullohi alayh rivoyat qiladi u kishi deydi alloh taolo sizni ikki ne'mat bilan rizqlantirgan sultonning va tabibning eshigiga borishdan saqlagan bo'lsa unga hamd ayting va shukur qiling bakr ibn abdulloh muzaniy aytadi kim musulmon bo'lib badani ham sog'lom bo'lsa unda dunyo va oxirat ne'matlarining kattasi jamlanibdi chunki dunyo ne'matlarining sayyidi salomatlik oxirat ne'matlarining sayyidi islomdir ibn abbos roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi ikki ne'mat bor ko'p odam ularning qadriga yetmaydi bu ikki ne'mat salomatlik va bo'sh vaqtdir ba'zi tobeinlardan rahmatullohi alayhi rivoyat qilinadi kimda ne'matlar ko'rinish berib ko'paysa allohga hamd va zikrni ko'paytirsin kimning g'amlari ko'paysa istig'forni ko'paytirsin kimga kambag'allik yopishsa la havla va la quvvata illa billahil aliyil azimni o'qisin payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar agar taomda to'rt narsa bo'lsa mukammal bo'ladi haloldan bo'lsa yeyilayotganda alloh nomi zikr qilinsa shu taomdan yeydigan qo'llar ko'p bo'lsa yeyilgandan so'ng allohga hamd aytilsa hasan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi u zot aytdilar alloh bandaga xoh kichik xoh katta bo'lsin bir ne'mat bersa va banda allohga hamd aytsa shubhasiz unga olganidan ham afzalroq narsa berilibdi rasululloh alayhi assalom aytadilar "Mu'minning ishi ajoyib uning hamma ishi o'ziga foyda agar bir yaxshilik yetsa unga shukr qiladi va u uchun yaxshi bo'ladi agar yomonlik yetib sabr qilsa bu ham yaxshilik bo'ladi makhuldan alloh taoloning so'ngra ana o'sha kunda albatta hayoti dunyoda sizlarga ato etilgan barcha ne'matlar to'g'risida mas'ul bo'lursizlar takosur surasi 8 oyatidagi so'zi haqida so'rashdi u kishi aytdi bu ne'matlar yaxni ichimlik salqin maskanlar to'ygan qorinlar qomatning to'g'ri bo'lishi va uyqu lazzatlaridir iso ibn maryam alayhissalomdan zikr qilinadi u kishi bir kuni sahobalarning oldiga chiqdilar egnalarida jundan bo'lgan qattiq kiyim va yopinchiq bor edi sochlari qirilgan mo'ylovlari olingandi ochlikdan ranglari o'zgarib yig'lagan chanqoqlikdan lablari qurigan ko'krak va bilaklaridagi mo'ylari o'sgan edi shunda u zot dedilar men allohning izni bilan dunyoning manzilatini belgiladim bunga ajablanmanglar ham faxrlanmanglar ham ey bani isroil dunyoni yengil sananglar shunda sizlarga u yengil bo'ladi dunyoni past bilinglar oxirat diyori sizlarni ikrom etadi oxiratni qadrlanglar bu dunyo sizlarni qadrlaydi dunyo mukarram zotlar diyori emas u har kuni fitna va hasratga chaqiradi keyin yana aytdilar agar sizlar mening ham suhbatlarim, sahobalarim bo'lsangizlar nafslaringizga dushmanlik qilish va dunyodan g'azablanishda qattiq turinglar agar sizlar bu ishlarni bajarmasanglar mening sahobalarim va birodarlarim emassizlar ey bani isroil masjidlarni uyingiz kabi saqlang qabrlarga doimo borib turing mehmon qancha izzatlanishi lozim bo'lsa shuncha izzatlang ko'rmaysizlarmi osmondagi qushlarni ular ekmaydilar ham o'rmaydilar ham allohga qasamki ular osmonda yurib rizqlarini topadilar ey bani isroil arpa nondan meva sabzavotlardan yeb turinglar bilinglarki sizlar hech qachon o'sha narsalarning shukrini ado qila olmaysizlar shunday ekan bulardanda yuqoriroq ne'matlarning shukrini qanday ado etasizlar said ibn Jubayr aytadi birinchi bo'lib jannatga kiradigan kishilar qiyinchilik paytida ham xursandchilik paytida ham allohga hamd aytadigan kishilardir faqih alloh rahmat qilsin aytadi bilingki hamd va shukr avvalgilar va oxirgilarning ibodatidir u maloikalarning ibodati payg'ambarlarning ibodati yer ahlining ibodati jannat ahlining ibodati payg'ambarlarning ibodati ekani shuki odam alayhissalom aksa o'rganlarda alhamdulillah dedilar nuhx alayhissalomning qavmi suvga g'arq bo'lib u kishi bilan bo'lgan mo'minlar najot topganidan keyin alloh taolo hamd aytmoqni buyurgan edi endi qachon o'zing va sen bilan birga bo'lgan kishilar kema ustida joylashib olsa bizlarni zolim qavmdan qutqazgan allohga hamdu sano bo'lsin deb ayt mo'minlar surasi 28 oyat ibrohim Rohman alayhi alayhissalotu vassalom aytganlar menga keksalik paytimda ismoil va ishoqni hadiya qilgan zot allohga hamdu sanolar bo'lsin albatta parvardigorim barcha duolarni eshituvchidir ibrohim surasi o'ttiz to'qqizinchi oyat dovud alayhissalom va sulaymon alayhissalom aytadilar bizlarni ko'p mo'min bandalardan afzal qilib qo'ygan zot allohga hamdu sano bo'lsin namil surasi o'n beshinchi oyat jannat ahllarining ibodati ekani shuki ular olti o'rinda alloh taologa hamd aytadilar birinchisi allohning ey jinoyatchi kimsalar mana bu kunda mo'minlardan ajraninglar yosin surasi 59 oyatida kelgan so'zi aytilgan paytda shunday deydilar bizlarni zolim qavmdan qutqazgan allohga hamd va sano bo'lsin mo'minlar surasi 280 oyat ikkinchisi sirotdan o'tgan vaqtlarida va ular jannatga kirganlarda dedilar bizlardan g'am qayg'uni ketkazgan zot allohga hamdu sano bo'lsin dar haqiqat parvardigorimiz mag'firatli va o'ta shukur qiluvchidir fotir surasi o'ttiz to'rtinchi oyat uchinchisi jannatdagi hayot suvda cho'milganlarida jannatga qaraydilar va aytadilar bizlarni bu ne'matga yo'llagan zot allohga hamdu sano bo'lgay agar bizni alloh hidoyat qilmaganida xargiz yo'l topa olmas edik arof surasi 43 uchinchi oyat to'rtinchisi jannatga kirganlarida va və bizlarga va'dasini rost qilgan va bizlarni bu jannat yeriga vorid qilgan hamda jannatdan o'zimiz xohlagan tarafda joy o'rin olishimizga muvaffaq qilgan allohga hamd va sano bo'lsin derlar zumar surasi 24 to'rtinchi kelgandek shukrona aytadilar 5-si jannatda joylashgan vaqtlarda aytadilar va ular jannatga kirgan chog'larida dedilar bizlardan g'am qayg'uni ketkazgan zot allohga ke hamd va sano bo'lsin Dar haqiqat parvardigorimiz mag'firatli va u shukur qilguvchidir u o'z fazlu marhamati bilan bizlarni mangu turadigan bir diyorga tushirdi fotir surasi 34 to'rtinchi o'ttiz beshinchi oyatlar oltinchisi ovqatdan forig' bo'lganlaridan keyin aytadilar hamdu sano butun olamlar hojasigadir fotiha surasi birinchi oyat hakimlardan bittasi aytadi to'rt narsada shukr qildim birinchisi alloh taolo mahluqlardan ming xilini yaratdi so'ng ularning ichida odamni ulug' etdi va meni ham odam farzandidan yaratdi ikkinchisi erkaklarni xotinlardan fazilatli etdi va meni erkak qilib yaratdi uchinchisi islomni dinlarning afzali etdi va meni musulmonlardan qildi to'rtinchisi muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummatlarini ummatlar ichida eng yaxshi ekanini ko'rdim va meni ham u zotning ummatlaridan qildi shukr ikki xil bo'ladi umumiy va xususiy umumiy shukr til bilan hamd aytish allohning ne'matlarini e'tirof etishdir xos shukr til bilan hamd aytish qalb bilan tanish va rukunlar bilan xizmat etish hamda halol bo'lmagan narsalardan tilini va a'zolarini saqlashdir muhammad ibn kabdan rivoyat etiladi Bu kishi aytadi "Shukr allohning ey dovud xonadoni alloh sizlarga ato etgan bu ne'matlarning shukronasi uchun amal ibodat qilinglar sabaa surasi 13 uchinchi oyatida degan so'ziga amal qilishdir amir ibn shu ayb otasidan otasi bobosidan rivoyat qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar ikki hislat kimda bo'lsa alloh uni shukr va sabr etuvchi deb yozib qo'yadi biri dindorlikda o'zidan baland bo'lgan kishiga qarab unga ergashish va ikkinchisi dunyoda o'zidan past bo'lgan kishiga qarab so'ngra allohga hamd aytish faqih aytadi shukurning mukammalligi uch narsa bilandir alloh sizga bir narsa bersa kim orqali berayotganiga qarashingiz va unga hamd aytmog'ingiz bergan narsasiga rozi bo'lmog'ingiz modomiki o'sha sizga ato qilingan narsa jasadingizga quvvat berar ekan u tufayli allohga osiylik qilmasligingiz lozim bo'ladi maymun ibn mehron ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qiladi alloh taoloning yaratgan bandalari ichida muxtor tanlanganlari bor ular yaxshilik qilsalar xursand bo'ladilar gunoh qilsalar mag'firat so'raydilar ne'mat kelsa shukr aytadilar balolarga duchor bo'lsalar sabr qiladilar muhammad ibn kab quraziy aytadi sulaymon ibn Davud alayhi assalom ulovlarga minganlarida qavmlardagi odamlar kelib shunday deyshada: ey allohning rasuli sizga oldingilarga berilmagan biror narsa ato qilinganmi sulaymon alayhi assalom aytdilar to'rt xislat kimda bo'lsa doud oilasiga berilgan dunyo matolaridan ham yaxshiroq narsalar berilibdi allohdan oshkora va yashirin holatda qo'rqish kambag'allik va boylikda o'rtacha bo'lish rozilik va g'azab holatida adolatli bo'lish xursandchilik xursandchiliku xafalikda allohga hamd aytish abu zar g'iforiy anhu dan odamlarning qaysi ne'matga boy deb so'rashdi aytdi azobdan omonda bo'lib savob kutayotgan tuproqdagi jasadi Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.